Muhtaram teletomoshabinlar, siz zamondosh televideniyasining o'rganishga molik mavzular dasturining bugun, ya'ni 2012-yilning 12-noyabr dushanba dasturining ikkinchi qismini tinglab tomosha qilyapsiz. Demak, bugungi dasturimizda Amerika Qo'shma Shtatlaridan davlat va siyosat arbobi Jahongir aka Muhammad ishtirok etmoqda. Dasturimiz, eslatib o'tamiz, O'zbekiston xalqiga davlat mustaqilligi yillarining ilk davrlaridan boshlab o'zining zabardast va tarixiy xizmatlari bilan shuhrat qozongan O'zbekiston Respublikasining birinchi va yagona vitse-prezidenti Shukrullo Rahmatovich Mirsaidovning bundan 10 kun avval, ya'ni joriy 2012-yilning 2-noyabrida 73 yoshda poytaxt Toshkent shahrida vafot etganligi munosabati bilan hozirlangan. Demak, Jahongir aka, ko'rsatuvimizni mazkur ko'rsatuv birinchi qismida Shukrullo Mirsaidovning tarjimai holi va demak, teletomoshabinlarimizdan kelgan savollarning ayrimlari bilan demak tanishib, siz ularga javob berdingiz. Demak, dasturimizda ikkinchi qismida Jahongir aka Shukrullo Mirsaidovning 1991 yil 30-sentyabrdagi O'zbekiston Oliy Kengashining 7-sessiyasida so'zlagan nutqini birgalikda tinglasak-da, keyin suhbatimizni davom ettirsak. Muhtaram teletomoshabinlarimizga ma'lumot o'rida aytib o'tmoqchiman. Hozir birgalikda tinglaydiganimiz audio yozuv O'zbekiston tarixidagi eng muhim voqealikdan biridir. Mazkur tarixiy 7-chi sessiya tafsilotlari to'g'risidagi barcha materiallar hozirda O'zbekistonda topilmaydi, borlari ham yo'q qilingan. Biz mazkur noyob materialni Jahonnoma veb sahifasida joylashgan Demokratiyaning so'nggi kuni deb nomlangan bo'limidan olganmiz. Bu materialdan mavzuimizga daxldor qismidan iqtibos keltiramiz. Xolos, audio yozuv bilan to'liq tarzda tanishni istasangiz, internetdagi 3w.jahonnoma.com saytiga tashrif buyurishingiz mumkin. Bu yozuv ustozimiz Jahongir aka Muhammadning xizmatlari bilan tayyorlangan va tarix mulki sifatida saqlanib kelinmoqda. 7-sessiyada so'zga chiqqan Shukrullo Rahmatovich o'ziga amal kerak emasligi haqida so'zlab, jumladan shunday degan: Demokratiyaning so'nggi kuni. Samarqand viloyatining Kattaqo'rg'on saylov okrugidan saylangan deputat, ayni paytda vitse-prezident Shukrullo Mirsaidov minbarga chiqadi. Nima, Shukrullo Rahmatovich, kun tartibi bo'yicha mi yoki javob berasizmi? Javob. Javob. O'rtoqlar, eng avvalambor man sizlarni hammalarda hamjihatlik birlikka chaqirmoqchiman. Chunki hammamiz orqamizda xalq turibmiz. Biz hamjihat bo'lmasak, bir-birimizni qo'llab-quvvatlamasak, xalq bizni kechirmaydi. Endi hali ko'tarilgan masalalar bo'yicha. Bu ham xalq dushmanlarining ishi. Qachongacha Moskvadan kelib, bizga ahvol ketadi? Bunaqa malomat toshlari meni boshimga juda ko'p tushdi. Men bilan birga ishlaydigan odamlarni hammasi biladi. Meni o'rtoq Anishev taqib olgan. Bir paytlar 11 yoshlarda juda otasi qamalgan ekan debdi, arxivdagi oqlangan materialni yo'q qildi. Ana shunda ham aytganman, o'rtoqlar, mani shahar sessiyasiga opchiqinglarda, man ketay. Yana sadir tartib ostiga olgan shahardagi bo'layotgan hammishlar. Bir ikkita shahar korxonalarining yirik-yirik shu og'alarimizdan bo'lgan rahbarlari boshchiligida Toshkent shahariga chetdan ishchi kuchi kelishiga qarshi chiqib, yo'q qilish maqsadida 16800 so'mni chiqarganimizda bizni huquqimizga qarshi chiqyapti dedi. Chunki Toshkent shaharida toshkentliklar emas, o'zbeklar kamayib ketgan paytda. Ana shunda generalni prokurorgacha yozib, jinoiy ishlar ham qo'zg'atishmoqchi bo'lishdi. Bundan bir yil oldin men yana bir narsani, bugungi sizlar muhokama qilayotgan masalalari nima o'rtoqda? Men bir yil oldin aytganman, prezident kengashi deb aytganman, qo'rqib olib turmaysiz.
prezident kengashida men taklif qilganmanki, o'rtoqlar prezidentimizni xalq saylashdi. Xalq saylovidan o'tishimiz. Ana shunda hurmatli Islom Abdug'aniyevdan aytganman, Islomiy hozir xalq hammasi sizlarni qo'llab-quvvatlab turgan paytda prezident saylovini o'tkazib olsak yaxshi bo'ladi. Keyin kim bo'ladi? Prezident a'zolari qatnashib, o'sha prezident bu taklifni Islom aka mana Mirsaidov taklif qilyapti deb shu kengashga olib chiqqan. Buni ham bo'yinga olishdi. Kengashda bir ikkita xushomadgo'ylar kelgusini bilmaydiganlar aytishdiki, hozir olib chiqsak xalq ikkiga bo'linadi. Endi olib chiqsak to'rtga bo'linadi dedi. Bunda shuni ham to'xtatishdi. Lekin ana o'sha Yefimov, ana undan keyin Berkit degan o'sha paytda Solminning birinchi ma'uni bor edi. Hozir ketdi. Bu kishi bu bildim o'sha bank ishlarimizda masala qo'ygandan keyin Berkit prezident saytiga ish o'tkazib, keyin Moskvaga ta'limda yaxshilab ko'tarib jo'natdi. Yefimovlar gap tarqatdi o'shanda ham. Mirsaid amal talashi. Ana shunda Sayyid ministrda qarori yo'q bo'lib, Sayyid ministr tugatilib, kabinet ministri bo'lib prezident va vitse-prezident bo'ldi. Mana shunda ham gap chiqmoqchi. Odamlar aytmasin, qachongacha o'zbek xalqiga to'qilanib keladiki, bular amal talashadi degan ekan. Qachongacha bular bir-birini ustidan qarqib orqasidan gap yurar ekan deb, tishni tishga qo'yib, nima deysa o'sha deb shunday qilmoqchi. Lekin o'z vazifamni mushtona ot xalq xalqini oldida yo'lbos bilan aytib o'tamanki bajarib keldi. Keyingi paytda bir xil gap so'zlarga kirishib mani shu praktik ishlardan uzoqlashtirish zarar bo'ldi. Bu menga zarar bo'lgani yo'q. Bu iqtisodga zarar keltirishini man prezidentga ham bundan 15 kun oldim. Agar men amal talashadigan bo'lsam, men Islom ekan. O'zlari tasdiqlashdi. Ya'ni Moskvaga Rossiya bilan shartnoma tuzishni ketadotgancha. Chiringlar. Meni tinch qo'yinglar. Men shuni chiqib ketay. Men ishlamayman. Menga ruxsat bering. Kelganda ham kecha ham yetdim. Bundan 5 kun oldin ketdim. Sizlar meni Solminni rais qilib saylayotganlaringizni ham aytgan. Saylasalaringiz ham shu ish qilaman saylamasalar. Shu izoh berish kerakki, ministrlar kengashining oldingi raisi Ahmad Qosimov Parkentda qon to'kilishiga aralashgani sessiyada ko'tarilib, uning saylanmay qolishi aniq bo'lganda Islom Karimov unga alternativ o'laroq Mirsaidov nomzodini ko'rsatgan. Unga ham e'tirozlar bo'lgan va Karimov uni mard, jasoratli, fidoi rahbar deya maqtagan edi. O'shanda Mirsaidov e'tirozlarga javoban istasanglar saylanglar, istamasanglar yo'q degan edi. Endi o'sha sessiyaga ishora qilmoqda. Mana shuning uchun men o'zim qattiq ishlar ekanman, o'zimni xalqimga, o'zimni yurtimga, o'zimga xizmat qilaman. Shuning uchun menga amaliyot kerak emas. Shunga qarab xulosa qilinglar, xolasanglar shuni mana premyer ministr deydimi, vitse prezident deydimi, bala deydimi, battar deydimi, amal degan narsa kerak emas. Shuning uchun men hozir sizlarga aytishim mumkin. Menga amali keragi yo'q. Men hech qachon hech kimga bo'ysunib ishlamaganman, ishlamayman. Men haligi siz cho'kib yashagandan ko'ra tik turib bo'lishni xohlayman. Shuning uchun e'tiborlaringizga rahmat, meni tik turing. Toshkentliklar Mirsaidov boshchiligida davlat to'ntarishi qilmoqchi deb sessiyadan oldin tarqatilgan gapdan uning jahli chiqqandi va minbardan tushib zalni tashlab chiqib ketdi. Bu esa uning ham siyosiy ham shaxsiy hayotiga zo'rning zarbasi tushishi uchun yo'l ochdi. Demak, qadrli teletomoshabinlar, Jahongir aka mana shu bundan 21 yil avval
O'zbekiston Oliy kengashining 7-chi sessiyasida, demak 1991 yil 30 sentyabrda bo'lib o'tgan, shu muhrlanib qoldi, mana shu tarix mulki sifatida. Hozir mana birgalikda tingladik, siz o'sha sessiyada faol ishtirok etgansiz, siz safdoshlaringiz bilan. Albatta, o'zbek xalqi bir vatanparvar o'g'londa ayrildi, siz birga ishlagan inson. Hozir keyin navbatdagi savolga o'tishdan avval shu tinglab turgan daqiqalarda xayolingizdan nimalar kechdi? Oradan 21 yil o'tdi. Har holda 21 yil tarix uchun katta vaqt bo'lmasa-da, lekin salmoqli, ayniqsa O'zbekiston hayotida juda ko'p o'zgarishlar bo'ldi, lekin afsuski u o'zgarishlar xalqimizga xizmatiga, demak, yaxshilik bilan javob bermadi. Bilasin, men mana shu bugungi nuqtaga kelib qolishimizni doim o'ylardim va shundan qo'rqardim. Shunaqangi bitta nuqtaga kelib qolamiz deb ko'p savol javoblarda boshqa joylarda yozganmanki, oxiri shunaqangi bugungi kabi nuqtaga kelib qolamiz. Shuning uchun ham mana shu narsani tayyorlaganimda ham shunga qarang, demokratiyaning so'nggi kuni deb nom bergan ekanman. Haqiqatdan ham o'sha kun demokratiyaning so'nggi kuni bo'ldi va bugungacha ham biz demokratiyaning D harfini ham ko'rmadik. Endi o'sha paytda shuni aytish kerakki, xalqimiz demokratiya nimaligini ko'rib qolgan edi. Ya'ni Gorbachovdan oshkoralik qayta qurish dasturlaridan keyin o'sha Moskvada jonlanib ketgan juda katta harakatlarni shamoli O'zbekistonga ham yetib kelgan bizning deputatlarimiz ham o'sha demokratiya nimaligini his qilib qolgan edilar. Lekin hozir men o'ylayotgan narsa shuki, xo'p, Mirsaidov menga kerak emas deyapti. Balki u shu deputatlar oyoqqa turib meni saylasa ishlashim mumkin deyotgandir. Men ham shunday nima uchun o'sha shunday tushundim. Ha, nima uchun o'sha paytda mana biz shokka tushib qoldik. Endi biz yoshmiz, albatta siyosiy o'yinlardancha bilmaymiz, bo'lishi mumkin, lekin u yerda juda katta siyosiy tajribaga ega bo'lgan odamlar ham bor edi. Demak, nimaga ular chiqmadi? Nimaga ular chiqib himoya qilmadi? Endi buni ham boshqa tomonlari bor. Masalan, o'sha paytda muxolifatni lideri bo'lgan Muhammad Solih chiqib Mirsaidovga qarshi gapirgan va buni kommunistlarni to'poloni deb atagan. Balki bu ham kimgadir ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. Umuman mana shu Mirsaidovni shu chiqishidan keyin unga qarshi hujum bo'lib ketdi. Hamma haligi Mirsaidovni himoya qilish kerak bo'lgan odamlar chiqib Mirsaidovga qarshi gapirib ketdilar-da. Hozir o'ylayapmanki, shu bizning mentalitetimizda, bizning zihniyatimizda bugun bo'lgan narsalar o'sha paytda ham bor ekanmi deyman-da. Ya'ni shunday taroziga solib, ha, mansabga bu chiqyaptimi? Tamom, shuni orqasidan. Ha, bu ertaga mansabga kelib qolishi mumkinmi? Tamom, shuni orqasidan. Uni iflosligi, uni rasvoligi, uni qabiqligi, uni yolg'onchiligi, uni muttahamligi haqida o'ylash yo'q. U o'sha mansabga kelishi mumkin. Demak, u mansabga keladigan bo'lsa yolg'onchi bo'ladimi? Ikkiyuzlamachi bo'ladimi? Xudoning nomini sotadimi? Boshqa ishlar qiladimi? Tamom, farqi yo'q, shuni orqasidan ergashish degan bir shunaqangi narsa ming yillardir bor ekan, yana shu paytda ham bor ekan. Biz o'shanda juda katta xato qilganmiz. Agar Mirsaidovni ko'pchilik bo'lib olib qolganimizda edi, O'zbekistonni qutqarib qo'ygan bo'lar ekanmiz. Chunki O'zbekistonni kelajagi bugun xavf ostiga kelib qoldi-da. Chunki biz hozir bilmaymiz, masalan, hech kim aytolmaydiki, ertaga Karimovdan keyin O'zbekiston nima bo'ladi. Hatto shundayki, ba'zi bir odamlar juda ham masalan demokratiyani istagan, Karimovni nihoyatda ketishini istagan bir odam bilan gaplashdim yaqinda. 20 yildan buyon menku masalan Karimov haqida gapirganimda masalan birovlar qattiq tuhmat qilganda ham, yo bu joy bunday emas deb aytganman Karimov haqida. Lekin u odam shunaqaki, Karimovga har qanday narsani yopishtirsangiz nima qiladigan, dahshatli ravishda uni yomon ko'radigan meni bir do'stim shu aytyaptiki, eng Karimov o'stirsa bo'ladi, chunki rasvo bo'lib ketdi endi, chunki u ketgandan yana rasvo bo'ladi. Odamlar shu darajaga kelib qoldi demoqchiman. Shunaqa Karimovdan keyin undan yana yo rasvosi keladi yoki umuman O'zbekiston yo'q bo'lib ketadi degan bir nuqtaga kelindi. Mana shu o'sha paytdagi o'sha katta bir xato bugun mana shunday o'zini nimasini ko'rsatmoqda, chunki o'sha paytda deputatlar hammasi oyoqqa turishi mumkin edi.
o'sha masalan biz 5-6 kishi yakkalanib qoldik o'shanda qolganlar ham qo'shilishi mumkin edi. Mirsaidov chiqib ketgandan keyin ham farqi yo'q, uni qaytsin, mana bu odam minbardan tushsin, u odam chiqsin deyish mumkin edi. Chunki hamma bilar edi bu odam nihoyatda kuchli lider edi, juda kuchli ish beradigan odam edi, xalqni o'ylaydigan odam edi, millatchi odam edi. Mana shu o'zi ham aytib turdi, shu Toshkent shahrida uni o'zbeklari ko'proq joylashtirgani uchun ayblashgan. U qanaqasiga endi toshkentlik bo'lsin-ki, agar viloyatlardan o'zbeklarni olib kelib joylashtirgan bo'lsa. Bugungacha og'zini to'ldirib aytib yurdi-da bizni muxolifatchilarki, u toshkentlik edi, toshkentliklar qo'zg'aloni edi, uni biz himoya qila olmas edik deb. Yo'q, farqi yo'q. Toshkentdan chiqadimi, Samarqanddan chiqadimi, Andijon, Buxoro, Xorazmdan chiqadimi, agar u butun xalqni o'ylaydigan bo'lsa, butun xalqqa xizmat qiladigan bo'lsa, O'zbekistonni kelajagiga xizmat qiladigan bo'lsa, odil bo'lsa, halol bo'lsa, pokiza bo'lsa, hamma boshini qo'yish kerak va hamma uni qo'llash kerak. Masalan, men shuning uchun ham aytganman o'sha paytda Mirsaidov uchun boshimizni kundaga qo'yishimiz kerak deganman. Agar shunday bo'lmasa, lekin undan keyin ko'rmadim shunaqa liderni. Bugun ham bitta lider chiqib qolsa o'shaning darajasida hammani birlashtirib turib shunaqangi halol bo'lsa, pokiza bo'lsa, vijdonli, iymonli, hamma tomondan xalqqa xizmat qiladigan bo'lsa, xalqni aldab turib o'ziga emas, o'zini xalqqa fido qiladigan bo'lsa, uning uchun men boshimni kundaga qo'yaman bugun ham. Lekin ming afsuski bunaqa odamlar juda oz chiqar ekan. Men chunki Mirsaidovni safarlar davomida ham ko'rdim, ish davomida ham ko'rdim. Albatta endi men demayman kamchiliklari yo'q deb, kamchiligi bo'lmagan odamni o'zi yo'q. Bu kishini masalan bular ayblashdiki, GKCHPda nima emishda, bu kishi aybdor, Karimov emas. Uzr, jonim, aynan GKCHP va boshqa tafsilotlarga muxlislarimiz, teletomoshalarimiz savollar yo'llagan, ijozati bilan savollarga o'tsak-da, keyin GKCHP o'zi chiqadi. Demak, tahririyatimizga yo'llagan navbatdagi savolni Istanbullik muxlis deb o'zini nomlagan o'quvchimizdan olganmiz. Assalomu alaykum Jahongir aka, savolim quyidagicha: hattoki Nigeriyadagi davlatda muxolifatni oz bo'lsa-da o'rni bor, ammo nega bizda yo'q? Qachongacha bizdagi muxolifatchilar bir-birini Milliy xavfsizlik xizmati josusi deb ayblaydi? Kelasi yilda parlament saylovi va bu saylovda qatnashish uchun muxolifat qo'shtirnochiga olib yozgan biror harakat qilyaptimi? Siz siyosat maydoniga qaytib, xorlik tomon yuz tutayotgan bu o'zbek xalqi uchun jon kuydirib ishlash xohishingiz bormi? Hech bo'lmaganda maslahatchi sifatida siyosatga qaytasizmi? Va nihoyat, hozirgi muxolifatni birlashtira oladigan birorta lider bormi? Siz muxolifatni birlashtirishga urinish niyatingiz bormi? Garchi bundan oldin bu harakatni qilgan bo'lsangiz va Salay Madaminov tomonidan haqorat qilingan bo'lsangizda, men sizni 3w.turanzamin.org va jahonnoma.com saytingizda tez-tez kirib turaman. Hatto bir ish yuzasidan email yozgandim, javob kelmadi. Siz bilan Skype'da gaplasha olamizmi? Email adresim emailingizda bor. Palaparti savolim uchun uzr, javobim uchun esa oldindan katta rahmat deb sizga yuzlangan. Marhamat Jahongir aka. Avvalo agar men javob yozolmagan bo'lsam uzr so'rayman. Odatda har qanday xatlarga bir qator bo'lsa ham javob yozaman. Bu meni hayotiy qoidam. Lekin nima sababdandir yozolmay qolgan bo'lsam men uzr so'rayman. Bu kishi ismlarini yozsalar men emailimdan qidirib ko'raman bu kishini xatlarini. Agar shunaqangi yoki men masalan orada bir ikki oy kasal bo'lgan paytlarimda va bular ko'plarim Ispaniyaga o'tib ketib qolgan bo'lishi mumkin, nimadir sabab bo'lgan, xullas meni uzrimni qabul qilsalar, qaytadan xat yozsalar, men javob beraman. Bu masalani bir tomoni. Ikkinchi tomoni, menimcha javob berdim haligi siyosatga qaytib qaytmasligim lider haqidagi narsani yuqorida aytdim. Aytyapman, Mirsaidovdan keyin o'zbek muxolifatini birlashtiradigan liderni men ko'rmadim. Shunaqasi chiqmadi. Men umid qildim, falonchi bo'lishi mumkin deb, lekin shu narsa bo'lmadi, falonchi bo'lishi mumkin, falonligim o'sha bo'lmadi. Ya'ni o'shanaqangi bir hamma tomondan mukammal bo'lgan odam, o'sha kamchiliklari ham ichida
Shunaqangi odamni ko'rmadim. Ya'ni siz tanqid qilsangiz uni sizni kechira oladigan, siz kamchiliklarni ko'rsangiz sizni maslahatingizga quloq sola oladigan bir shunaqangi yoki hammaning fikrlarini bir jamlashtira oladigan hammaga maslahatchi va hammani o'ziga maslahatchi qilib oladigan mana shunaqangi bir hali liderni ko'rmadim. Lekin shunaqa odamlar bor, ular siyosat maydoniga tushmayaptilar. Aslida mana shunday odamlar ko'p, ularni bir qancha ismlarini yozganman. Ular siyosat maydoniga tushmayaptilar. Bugun o'sha Mirsaidov kabi bir odam chiqib, butun muxolifatni birlashtirsa, men yuqorida aytdim sizga, u odam uchun men boshimni kundaga qo'yaman. Bu degani u odamni shaxsi uchun degani emas, bu o'zbek xalqi uchun degani, O'zbekistonni kelajagi uchun degani, shu vatanni ravnaqi uchun boshimni kundaga qo'yaman. Lekin hozir endi befoyda boshni qo'yish ham bu ahmoqchilik bo'ladi. Bugun endi masalan chetdan turib O'zbekistonga baqirib, "Hey, sen boshingni kundaga qo'y, sen qo'lingga qurolam, hey, sen taxtga o'shab men borib o'tiraman, keyin men siyosatni qilaman" degan ahmoqlikni ham men qilolmayman. Shuning uchun ham men bugun aytyapman, agar shunaqa bir odam chiqsa, lekin chiqishiga umidim bor. Chunki bir narsa aytishim kerak sizga, shu yaqinda Amerikada O'zbekiston bilan shug'ullanadigan katta bir siyosatchi bilan suhbatlashib qoldik. Shu odam aytyaptiki, 2014 yildan boshlab mana Amerika Qo'shma Shtatlari o'zini qurollarini Afg'onistondan olib chiqib ketadi O'zbekiston orqali. O'zbekistonga yaxshigina pul to'lanadi, O'zbekistonga qurol-yarog'lardan bir qismi qoldiriladi. Xullas O'zbekiston qandaydir Amerikani, NATOni qanotini ostiga olinadi. O'sha paytda biz qandaydir takliflar ham kiritishimiz mumkin. Shunaqa nima deysiz degan bir gap gaplashib qoldik va bir nuqtaga keldikki, mana shu chet elda ishlagan eski muxolifat o'tdi, eski muxolifat tamom bo'lgan, eski muxolifat taqriban ketayotgan yo'q. Umuman chet elda kelib ishlayotgan juda ko'p yosh olimlar, juda ko'p mutaxassislar, boshqalar mana shularni o'zini bir qaysi yo'l bilan deylik bir partiyaga birlashtiribmi, bir harakatga birlashtiribmi, mana shularni bir ro'yxatini qilib chiqib, O'zbekistonda qanaqadir bularga ishlar berib, davlat miqyosida boshqada ishlar berib, O'zbekistonni kelajagini ko'tarish programmasi. Va bu programmaga misol uchun Birlashgan Millatlar tashkiloti orqali otalik qilish haqida gaplashdik. Shu odam shunga iliq qarayapti. Masalan, u menga aytdiki, "Xo'p, siz shu odamlar ro'yxatini tuzib bera olasizmi?" dedim. Men lekin aytdim, bizda shunaqangi bir nimaki, men ikkinchi odamni familiyasini so'rasam, u odam meni MXX deb o'ylaydi. Shuning uchun bizda ro'yxat juda qiyin masala, mendan qo'llanmoqchi deb o'ylaydi dedim. Va u aytyaptiki, unda bo'lmasa masalan kod ismlar qilishlaringiz mumkin. Aytyapti, muhimi misol uchun masalan O'zbekistonda hozir chetda nechta iqtisod fanlari doktori bor, misol uchun nechta makroekonomikani biladigan odam bor, nechta misol uchun nanotexnologiya bo'yicha mutaxassis bor, misol uchun nechta qaysi sohani odamlari bordir va biz buni borib shunday O'zbekiston hukumatini stoliga qo'ysak, mana O'zbekistonni kelajagini ko'tarish uchun mana shu odamlarga mana shunday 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 joylardan ishni bersangiz, biz sizga mana bu yordamlarni qilamiz degan bir narsani boshlanyaptida, menimcha yaxshi. Mana bu ham o'sha haligi yo'qdan ko'ra bor narsa, haligi hechdan ko'ra yo'q degan narsada endi bir narsa qilish mumkin. Masalan, shuni ham biz o'zimizni mana bugun bu narsani ochiq aytyapman, hamma shuni o'ylab ko'rib bir muhokama qilsa bo'ladi. Balki siz buni televideniye orqali muhokama qilib borib shunday nima qilinsa, chunki bizni davrimizni odamlari begona odamga aylandida. Bilasizmi, O'zbekiston uchun 20 yildan ko'proq vaqt borgan bilan bu yerdagi mentalitet u yerga to'g'ri kelmaydi. Masalan deylik, bu yerda biz pora ololmaslikka o'rganib ketdik. Faqat pora olish degani bu yerda o'zingizni sotish deganda, hech qachon pora olmaysiz.
O'zbekistonda bir joyda masalan pora olish kerak bo'lib qolishi mumkin-da. U farasini ish tutmaydi. Hamma ishni, misol uchun aytyapman-da endi, hamma ishni pora bilan yetkazadi-da. Yoki boshqa masalalarda, ya'ni katta avlod begona bo'lib qoldi-da u jamiyat. U jamiyatga moslashishi uchun borib, yana 20 yil kerak. Nima aytyapman shuning uchun, ko'proq shu yoshlardan bu rejimni davrida yetishgan, shu rejimni biladigan va keyinchalik bu o'zini buyoqqa kelib turib, bu yangi rejimlar bilan o'zgartira olgan yoshlardan mana shunaqangi bir agar to'plansa, ismlari, boshqalari, nimalar to'plansa-da, shularni qaytilsa. Xo'p, agar bizga o'xshaganlarni maslahati kerak desa, biz ham bormiz. Masalan, meni ham o'zim bir planlarim bor. Masalan, deylik, men borib turib, bitta mustaqil televideniya ochishim mumkin. Bir ming kishiga ish beradigan katta televideniya ochishim mumkin O'zbekistonda. Va bu ham bir xizmat bo'ladi o'sha xalqqa. Mana bugungi kabi ochiq minbarlar ko'p narsani o'rgatadigan minbar bo'lishi mumkin. Shunaqangi deylik, bir narsa ustida hozir ishlar boshlangan. Men aytamanki, agar o'sha 2014-yilda bu planlar hammasi yaxshi keta boshlasa, bu Amerikani planlari, demakki mana shu yo'llarda ham qandaydir ijobiy odimlar otiladi. Albatta, Jahongir aka, hozir mana shu so'zlaringizdan shaxsan meni ham va hozir o'ylaymizki, teletomoshabinlarimiz ham albatta qalbiga umidlar uyg'ondi, uyg'ongan bo'lsa ajab emas. Chunki noumid shayton deydi va siz aytayotgan mana shu rejalar albatta oqil odamlarni rejalari albatta yaxshilikka yetaklaydi. Biz ham juda umid qilib qolamiz. Tezroq vatanga qaytib, demak, biz yoshlar sizlarga tajribali, demak, O'zbekistonga xizmat qilgan arboblarimizni maslahatlari bilan ishlar qilib, uni O'zbekistonda oyoqqa turgizish albatta bugungi o'sib-unib kelayotgan yarni vazifasi. Demak, albatta bu savollarni, bu nima masalalarni zamondosh havo mavjlarida, nashrlarida jamoavlar maslahatlashi albatta buni yoyinlashga harakat qilamiz. Jahongir aka, demak, navbatdagi savolni demak, tahririyatimizga Mansur kelgan va u yerda ikkita savol bor. Birinchi savolga siz javob berib o'tgansiz. Yuqorida, ya'ni birinchi savoli Jahongir aka Mirsaidov bilan Karimov ilgari yaqin do'st bo'lishgan, ular orasida keyinchalik kuchli ziddiyat paydo bo'lishiga nima sabab bo'lgan deb o'ylaysiz deb nomlangan. Albatta, bu savolga javob berildi Jahongir aka tomonidan. Demak, ikkinchi savolida esa Mirsaidov 1991-yil 19-avgust kuni GKCHPni qo'llab-quvvatlagani va O'zbekistonda GKCHP rahbari etib tayinlangani hammaga ma'lum. Bundan kelib chiqib, u odam avtoritar rahbarlik tarafdori emasmidi? Oldindan rahmat deb sizga savol yo'llagan. Marhamat, Jahongir aka. Endi bilasiz, GKCHPga men yozganman. GKCHP qahramoni degan bir bo'limi bor mening kitobimda, iyakda. U sarlohani bekorga olmaganman, chunki Mirsaidovni Karimov GKCHP qahramoni deb qahramonni qo'shnilab qolib teleton qildirgan. O'zbekiston gazetalarida teleton chiqqan. Men bu yaxshi o'rganganman bu tarixni. Bu GKCHP birdan bo'lgan narsa emas, bunga uzoq tayyorgarlik ko'rilgan. GKCHPni tayyorgarlik markazlaridan biri O'zbekiston bo'lgan. O'sha GKCHPni uyushtirgan rahbarlarni hammasi, SSRda hamma rahbarlari juda tez O'zbekistonga kelib ketar edilar, qatnar edilar. O'sha paytda Sovindir raisi, Pavlov deganlari yu, TKni sekretarlari yu, hammasi kelib, yana gapirgan gaplarida O'zbekiston boshqalar uchun intizom o'rnagi degan gapni aytardilar. Ya'ni Karimov intizom o'rnatdi, mana shu intizomni o'rnagi boshqalar uchun deb. Shu Karimov bilan kelib uchrashib ketgan odamlar hammasi to'planib Moskvada Gorbachevni ag'darayaptilar va o'sha kun Karimov Hindistonga ketyapti. Bir kun oldin. O'zini komandasi, Karimovni komandasi uyushtirib qilyapti. Bu juda planlangan. Bu yerda o'sha Mirsaidovdan qutulish ham planlangan. O'sha Hindistonga dan borgan samolyotdan turib nimalar bilan gaplashganlarni, masalan o'sha Ziyomovlar Karimov yonida bo'lgan uni maslahatchilari keyin sizdirgan.
bulki gaplashgan, biz bu masalalardan janjallarni qilganmiz, lekin uni chiqarmagan Karimovlar. Samolyotdan turib o'sha Moskva bilan gaplashgan, telegrammalar yuborgan, uni telegramma yuborgan o'sha SSSR Oliy Soveti kengashida ham aytildi, Karimovni DKCPni komissiyasiga qo'shib tekshiraylik degan masala borasida shunday muhokama ketayotganda Karimov o'zini mustaqil deb e'lon qilib yubordi-da. Aslida Karimovni ya mustaqillik o'zini qutqarish uchun kerak bo'lgan. Lekin o'sha paytda keyin Karimov yoqqa ketganligi uchun u yoqda Gorbachevni ag'darishdi, O'zbekistonda avtomatik ravishda Mirsaidov rahbar bo'lib qoldi. Lekin mana bugun odamlar aytsin qani, nechi ming odam qamaldi O'zbekistonda o'shanda. Bitta, ikkita, beshta, o'nta odamni olib ketib, faqat suhbat qilib o'tirib javob beruvarishgan. Odamlarni shu darajada olib turib qamab boyagidek qatlov qilinmagan. Yekachepi kunlari masalan biz chiqib turib Savmendi bilan Oliy Sovet binosi bitta edi, o'sha yerda partiya biletini kuydirganmiz 19 kishi. Hech kim hech narsa demagan. O'shanga qarshi bosh ko'tarilgan, lekin masalan o'sha Mirsaidov zolimlik qilmagan. Mirsaidov turgan boshida, chunki tayinlandi-da u. Yo'q deb endi chiqib turib Moskvaga isyon qiladigan daraja emas edi. Bu paytda qolaversa, u odam ham bu darajada nima edi? Masalan, u odamni joyida deylik biror bir haligi siyosiy jihatdan yetishmagan odam bo'lsa qilishi mumkin edi va O'zbekistonni og'ir vaziyatlarga olib kelar edi. Faqat atxor bitta urushni qo'yib, hammani ko'chaga olib chiqib otib tashlashar ham mumkin edi, hech narsa edi bu paytda. Lekin shu narsalarni Mirsaidov qilgan emas. Keyin Karimov uni Mirsaidovni bo'yniga qo'yib, Mirsaidovni Moskva bilan aloqalari kuchli deb turib uni feliton qildirdi. To'g'ri, Mirsaidovni Moskva bilan aloqalari kuchli bo'lgan. Moskva Mirsaidovni juda hurmat qilgan, tan bergan. Chunki Moskvadan O'zbekiston uchun juda ko'p narsani Gospelanda ishlaganda ham, Sovmend raisi bo'lganda ham, vitse prezident bo'lganda ham juda ko'p narsani o'ndirib olgan va Moskvani ham odamlarini shunday mot qilib qo'ya olgan shunaqangi bir iqtisodchi bo'lgan. Shuning uchun masalan Karimovga nima kerak ediki, o'zini do'stini darrov 3 kundan keyin telefon qildirish. Bu GKCPni nimasidi? Chunki Karimov o'zini sirini ochib ketishdan qo'rqdi. Lekin ochildi ham u sir, ammo unda ham yana omadli ekanda, xullas Karimov juda omadli, intrigan omadli ekan, omad unga kulib boqib ketdi. Mana shunday o'zbek xalqini ozodlikka chiqarishi mumkin bo'lgan, o'zbek xalqini baxt-saodatga erishtirishi mumkin bo'lgan odamlar xorizor bo'ldi. Rahmat Bahodir aka, qadrli teletomoshabinlar, shu o'rinda bugungi dasturimizda ikkinchi qismiga ham nuqta qo'yamiz. Demak, biz Shukrullo Rahmatovichni bag'ishlangan bugungi dasturimizga kelgan savollar juda ko'p, lekin biz shunday bo'lsa ham savollarni mazmuni bir xil bo'lganicha umumlashtirgan holatda beryapmiz. Demak, dasturimizda navbatdagi sonlarni kuzatib boring. Siz zamondosh televideniyasini tomosha qilyapsiz.